Вообще chiroyli. Bu hali yana shili qaytadi, lekin hozir o'zi juda chiroyli. Demak, burun shakli katta edi. Mana до sini qo'yamiz. Demak, mana burun shakli katta edi, pastga qaragan, osilgan edi va bu yoshni kattaroq qilib ko'rsatardi albatta. Ketmaydi. Qayoqqa tushib ketadi? Yo'q, hech qayerga tushmaydi. Jamshid aka, sizga shunaqa minnatdorman man. Sog' bo'ling. Juda hayajondaman man, boshqatdan tug'ilganga o'xshayapman, to'g'risi. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Man o'ylagandan ham zo'r chiqdi. Rahmat, rahmat. Minnatdorman sizdan. Sog' bo'ling. Tashakkur. Ishlaringizda rivoj, bundan ham zo'r chiqqan. Omin, Man o'zim tanimayapman. Mana shunaqa, aziz do'stlar, shunaqa go'zal hayotda yashaymiz. Siz ham bundan foydalaning albatta, go'zal bo'lishga loyiqsiz. Sizni.